5-may kuni Mustaqillikning 25 yilligi konida ulkan gaz favvorasi yuzaga keldi. Energetika vazirligiga ko'ra tarkibida vodorod sulfidi yuqori bo'lgan gazning katta bosimi yoqib qo'yilgan. Vazirlik aholiga xavf yo'q deyapti. Xo'sh, boysunliklarning o'zi nima deydi? Biz Boysun shahri markazida odamlarga mikrofon tutdik. Endi gazni hidini bilasizku, вообще zaharli yosh bolalarga qiyin bo'lyapti-da. Ikkita qari bobo chiqib o'tgan safar hammasi zo'r dedi, lekin unda emas, ular yashab bo'lganda shu ularga qiziq emas. Yosh bolalarni ahvolini borib ko'rsalaring bilasizlar. Yosh go'daklar silishkim qiynalyapti, zaharlanib. Aniq misollar bormi? Misollarni sal 3 kilometr yursangiz ko'rasiz, sherga o'zi ahvolni ko'rasiz. Boysundimiz o'ta toza, bir havosi zo'r joy edi. Lekin hozir unday deya olmaymiz. Balalar kasal. Bir kun bo'lmasa, bir kun bunisi kasal bo'lyapti. Nima desangiz gazdan deydi. Bilmadim, bu oxiri nima bo'ladi? Bizga shu nima deydi? Boylik ham kerak emas, boshqa ham kerak emas. Biz sog'lom bo'lsak bo'ldi. Qanday yaqinda portladi, zaharli gaz yana munosabat qoldimi endi? Juda yomon. Hamma zaharlanyapti. Boysun shahrida tursangiz, Boysun shahriga ham hidi kelib turadimi? Masalan, nevaralaringiz kasal, maktablarda yiqilib qolyapti. mas'ullar, mutasaddilar, hokimlarmi, shular xabar olishadimi mahalliy? Yo'q. Hali zaharlanib ketyapti. Hech kim jilovlayotgan ham yo'q, unga e'tibor berayotgan ham yo'q menimcha. Hech kim xabar olgani ham yo'q, so'ragan. Yondirgan bilan baribir ichki organizmga zaharlanish bo'laveradi. Mana Boysunda yana yaqinda gaz portladi. Ketma-ket davom etyapti. 3-4 marta bo'ldi shu paytgacha. Bunga munosabatingiz qanday? Nimaga faqat uxlab bo'lmayapti, onda sonda yidi kelyapti. Sizga sezildimi hidi? Nimalarda sezildi agar hidi kelgan bo'lsa? Ha, sezildi. Ana tuxumni achchiq hidi tarqaldi. Bir fuqaro sifatida shu Boysun gaz taqdirini qanday ko'ryapsiz? Bu bosimi tog'li region bo'lganligi uchun buni juda katta bosimi katta ekan. Endi biz uncha bilimga ega emasman, lekinlikka bosim katta ekan, buni jilovlash qiyin deb o'ylayman-da. To'g'risi, jilovlash juda qiyin. Sababi chunki 760 atmosfera deyilyapti. Bu vobshim kuchli-da, bosim kuchli-da. Gazlanyapmiz, ichlari ich ketyapti, bolalar больницаga tushib qolyapti. Qiyin-da baribir balam. Hammani ich ketyapti o'zi. Tinovin yomon qattiq chiqqandi. Portlagan ekan. Hammani mazasi qo'shnikli больницаlarga odamlar yotib qolyapti. Hidi chiqib, gazni hidiga uyga tura olmadi. Devorlarimiz, mashinalarimiz sarg'ayib